Assalomu alaykum. Mana yog'och o'zida har doimgidek yangiliklar. Laganlarmi? Laganlar. Reklama qilamizmi bugun? Laganlar soni bizada mana har qaysisidan 50 60 tadan так 4 kishilik, 6 kishilik, 8 kishilik variantlarimiz. Keyingi variantlari 1 kishilik boshlanadi. 1 kishida gigant gigant deyapti-ku. Mana gigant удар i. Bu удар nima qilamiz endi? Bunday qilib tashlab ko'ramizmi bir? Nima deysiz? Aytavering. Sinmaydi. Удар. Yog'dami? Bizni har doimgidek anaqa zaytun yog'chalarni bunday qilinadida bizada zaytun yog'chalarni ana qon yog'lanadi bizada. Ketdi bag'i mana. Chiroyligina qilib hammasini ana shunday zaytun yog'chalarni yog'lab beramiz. Rangchalari o'zgaradi ana. Rangni ko'rasizlarmi? Har doimgidek выбор larimiz ko'p, soni ham cheklangan. Mana bunday kimga mana bir kishi deydi-ku. Misol uchun mana bir kishilik. Bu 10-15 kishilik. Bitta chetida qolib ketadi. Mana. Kelaverasizlar yog'och o'ziga har doimgidek. Nima deydi o'sha gap?